Salom do'stlar, Kinomaniya kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan bugun 2021-yilda suratga olingan sarguzashtlarga boy jangovar film haqida gaplashamiz. Film nomi Changalzor bo'ylab sayohat. Хочешь вернуться, Портки? Нет, я хожу от вкус. Вот и я тоже. Qadirdon muxlis, agarda mehnatimiz sizlarga yoqsa, like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu siz uchun bir soniyalik ish, biz uchun esa kanalimiz rivoji uchun katta yordam. Unday bo'lsa, film sharhini boshladik. Hikoyamiz Amazon o'rmonlarida yashiringan oy ko'z yoshlaridan boshlandi. Afsonalarga ko'ra, sehrli daraxtning barglari har qanday dardga davo. Bundan tashqari, kuchli tavqalarni ham yo'q qilishi mumkin edi. 16-asrning o'rtalarida ispan konkvistadorlari gul yaproqlarini qo'lga kiritish maqsadida Agira boshchiligida Amazon o'rmonlariga yo'l olishadi. Ming afsuski, sayohat nihoyasiga yetmay qoladi. Ularni tabiat injiqliklari yengib o'tadi. Afsonalarga ko'ra, Agirani mahalliy qabilaning odamlari qutqarib qolgandi. Ammo ko'rsatilgan yaxshiliklarga qaramay, ochko'z Agira yetakchiga tashlanadi. Undan gulga olib boradigan o'qning uchini olib qo'ymoqchi bo'ladi. Lekin ularni o'rmon yutib yuboradi va o'zining asirlariga aylantiradi. 1916-yilda MacGregor amaldor tadqiqotchilarga oy ko'z yoshlari haqida gapirib berayotgandi. Bu yordamda ular bemorlarni dardiga shifo topishlari mumkin edi. Erkak qadimgi o'qning uchini unga berishini so'rayotgandi. Afsuski, zalga to'planganlar buni inkor qilishadi. MacGregor nutqini davom ettirarkan, uning opasi Lili zaldan chiqadi va topilmalar turgan xonaga yo'l oladi. Lili bildirmasdan o'qning uchi yashiringan qutini oldiga keladi. O'qning uchi oy ko'z yoshlariga olib boradigan xarita edi. Shahzoda Yohim ham o'qni uchini qidirayotgandi. Ammo Lili undan abjurroq edi va qidirgan narsasidan quruq qoladi. Erkak Liliga ko'zi tushadi va ushlashga buyruq beradi. Ayolning jang san'atidan xabari bor shekilli qochishga harakat qiladi. Lekin shahzoda Yohim ayolni ushlab turishga harakat qiladi. Bu voqeani MacGregor ko'rib qoladi va opasini qutqarishga oshiqadi. Erkak kelayotgan avtobusni to'xtatadi. Bu yordamda opasi Yohimdan qutulib qoladi. O'qning uchini qo'lga kiritgan holda opa-ukalar jinoyat joyini tark etadilar. Bu vaqtda olimlardan biri Yohimning kimligini boshqalar oldida tilga olib yuboradi. Shahzoda esa hammani shafqatsizlarcha o'ldirib tashlaydi. Lili va MacGregor Amazon o'rmonlariga oy ko'z yoshlarini topish maqsadida yo'lga otlanishadi. Hikoyamiz Janubiy Amerikaga ko'chib o'tadi. Qayiqchi Skipper amaldorlarni o'zining qayig'ida sayr qildirayotgandi. Erkak odamlarni ko'nglini ko'tarish maqsadida bir nechta tomoshalar tayyorlab qo'ygandi. Lekin bu ularga yoqmaydi va yo'lovchilardan biri jonini saqlash maqsadida ikki hissa haq to'lashini aytadi. Qisqa qilib aytganda, Lili va MacGregor ham manzilga yetib kelishadi va Niloni topmoqchi bo'lishadi. Nilo qayiqlarni ijaraga berardi. Opa-ukalarga esa sayohat uchun qayiq juda ham zarur edi. Frank Nilodan qarz edi. Shu sababli erkak Frankning qayig'ining motorini u qarzlarini to'lamagunga qadar olib qo'yadi. Abjur Frank esa bildirmasdan Niloni xonasiga kiradi va motori berkitilgan konteynerni kalitini o'g'irlamoqchi bo'ladi. MacGregor bardaligida Lili Niloni oldiga boradi va Frankni uchratadi. Frank o'zini Nilo deb tanishtiradi. Lili esa bunga ishonadi. Frank ayolga seyfni kalitini yo'qotib qo'yganini aytadi. Lili esa mohirlik bilan seyfni ochib beradi. Lili Frank bilan sayohat narxini kelishayotganida xonaga Nilo MacGregor bilan kirib keladi. Lili Frankdan hafsalasi pir bo'lgandi. Ayol ketmoqchi bo'lganida xonaga yovvoyi qoplon kirib keladi. Frank qoplon bilan jang qilayotganida Nilo qo'rqqandan qochib ketadi. Erkak qoplonni go'sht yordamida bardan quvib chiqaradi. Opa-ukalar esa Frankni jasoratidan qoyil qolishgandi. Lili va MacGregor Frankning yordamidan foydalanishga qaror qilishadi. Frank qayig'ini motorini o'rnatayotganida oldiga bardagi qoplon Proxima keladi. Shu aniq ediki, Proxima Frankni uy hayvoni edi. Bardagi tomosha esa uyushtirilgandi. Frank va MacGregor bahslashayotganlarida Yohimning odamlari Lilini o'g'irlab ketishadi. Lili qobiliyati yordamida qafasni ochadi va o'g'irlardan qochishga urinadi.
Qisqacha qilib aytganda, Frank buni payqab qoladi. Ikki o'g'lon brakonyerlarni ta'zirini beradi va kemaga chiqib juftakni rostlashadi. Shu tariqa Amazonka bo'ylab ularning sayohatlari boshlanadi. Yoxim Lili uning odamlardan qochib ketganini bilgach, suvosti kemasidan tepaga ko'tariladi va ularga qarata o'q uza boshlaydi. Buning natijasida qayiq tezligi keskin pasayib ketadi. Kamiga Yoxim ularga torpeda otadi. Ammo Frank abjirroq edi. Oxir-oqibat Frank va uning jamoasi Yoximdan qochishga erishadi. Yo'nalishni yo'qotgan shahzodaning suvosti kemasi Niloning qayiqlarini cho'ktirib yuboradi. Lili Frankga video kamerasini ko'rsatadi. Ular dam olish uchun to'xtashadi. Frank esa tushlikka qovurilgan piranyalarni tortadi. O'sha kuni kechqurun Lili va Makgregor Proxima Frankni uy hayvoni ekanligidan xabar topadi. Lilining hafsalasi pir bo'ladi va Frankga ishonish va ishonmaslikni ham bilmay qoladi. Bu vaqtda Yoxim va uning odamlari g'or ichkarisiga tushishadi. U yerda Agira va uning odamlari tavqilanat sabab qolib ketishgandi. Yoxim Agiraning ustiga bir necha tomchi daryo suvidan quyadi. Bu esa erkakning ustidagi ilonlarni uyg'otadi. Agira Yoximga yordam berishga va'da beradi. Bu orqali tavqilanatdan qutulishi mumkin edi. Shahzoda detonatorni portlatadi. Daryo suvlari g'orga quyiladi. Agira va odamlari ozod bo'ladi. Ertasi kuni Lili tanlagan yo'l orqali Frank va jamoasi sharsharadan pastga tushib ketishiga sal qoladi. Baxtlariga Frankning qobiliyati sabab qutulib qolishadi. Ular sohilga dam olish uchun to'xtashadi. Lili Frankning xonasiga yashirincha kiradi va oy ko'z yoshlariga olib boradigan xaritalarga ko'z tushadi. Frank ham ko'p vaqt sehrli daraxtni topishga harakat qilgandi. Ammo har doim omadsizlikka uchragani sabab bo'shni tashlagandi. To'satdan mahalliy qabila ularga hujum qiladi va ularni o'zlari bilan birga olib ketishadi. To'da sardori ulardan o'qning uchini qaytarishlarini so'raydi. Lekin Lili buni inkor qiladi. Fursatdan foydalanib, Lili qo'llarini yechishga erishadi va ularga qarshi chiqa boshlaydi. Ayol sardorning yuzidagi niqobni yechib yuboradi va bu haqiqiy sardor emasligini bilib qoladi. Shu aniq ediki, bu tomoshani Frank uyushtirgandi. Lilining hafsalasi yana pishga chiqadi. Kechroq Sam Liliga o'qning uchidagi yozuvlarni tushunishga yordam beradi. Bundan tashqari, ayol daraxt yashiringan joyning aniq koordinatalarini topishga yordam beradi. Agira va uning odamlari mahalliy aholiga hujum qilishadi. Menimcha, Agira va Frank anchadan beri bir-birlarini bilishardi. Uzoq jangdan so'ng Agira o'qning uchini ulardan olib qo'yadi. Ammo jang davom etardi. Agira Frankni yuragidan yaralaydi. Erkak Liliga o'qning uchini otadi va pastga qulaydi. Sam Liliga daryodan uzoqroqqa ketishni aytadi. Konkistadorlar esa tavqilanat sabab sohildan uzoqqa ketisha olishmasdi. Agira arilar yordamida Yoximga xabar yuboradi. Ertasi kuni Lili Frankni tirik holda topadi. Ammo nayza hali ham uning tanasida edi. Frank Liliga hammasini aytib beradi. Gaplariga ko'ra, uning yoshi 400 dan ortiq va o'lmas edi. Lili unga nayzani chiqarishga yordam beradi. Frank va Lili sayohatni davom ettirishadi. Makgregor esa Sam bilan qoladi. Sababi ayol yaralangandi. Frank Liliga Agira bilan birga ulg'ayganini va Agirani qizi betob bo'lib qolganini, ularga faqat sehrli daraxt o'sadigan gulning yaproqlari yordam berish mumkinligini aytadi. Shu sababdan Frank va Agira o'sha daraxtni topish maqsadida yo'lga chiqishgandi. Ammo tabiat shafqatsiz edi. Agira ko'pgina odamlarni yo'qotgandi. Agirani xushsiz holda qabila a'zolari topib olishgandi va qishloqqa olib kelib sehrli daraxtda o'sadigan gulning yaproqlari bilan uni davolashgandi. Agira sardordan unga o'qning uchini berishni aytadi. Ammo sardor bunga rozi bo'lmaydi. Sababi Agira bunga loyiq emas edi. Hafsalasi pir bo'lgan Agira odamlar bilan hammani shafqatsizlarcha o'ldirishga kirishdilar. Frank esa bunga qarshi edi. Shu sababli sardorning qiziga o'qning uchi bilan qochishga yordam beradi. O'limidan oldin sardor Agira va odamlarni la'natladi. Shu sababdan ular daryoni tark etisha olishmasdi. Agira Frankni sotqinligi uchun o'ldirmoqchi edi. Frank esa ularni qopqonga tushiradi. Daryodan uzoqlashgan Agira toshga aylanib qoladi. Bundan keyin Frank shaharcha barpo etdi va ko'plab do'stlar orttirdi. Afsuski do'stlarini ko'pi bu dunyoni tark etgandi. Arilar Yoximga Lili turgan joyni koordinatalarini ko'rsatadi. Yo'lda ketayotib Yoxim Makgregorni asirga oladi.
Sem esa qochib ketadi. Bu vaqtda sheriklar oy ko'z yosh yashiringan joyga yetib kelishadi. Ularning oldilarida yana bir qiyin vazifa turgandi. Lili suzishni bilmasdi, ammo u suv ostiga sho'ng'ib, dastakni tortish kerak edi. Shu orqali g'or og'zi ochilardi. Frank esa gavdasi tufayli teshikka sig'masdi. Lili dastakni tortayotganida xushini yo'qotishga ozgina qoladi, lekin u buni uddalaydi. Suv esa yer ostiga qaytib ketadi. Yohim va Makgregor ham ularning orqalaridan yetib kelishadi. Shahzoda ularni g'orga kirishga majburlaydi va o'qning uchini olib qo'yadi. Yohimning aytishicha, u gulyaproqlarni urushda yutish uchun dunyoni egallash maqsadida ishlatmoqchi edi. Qahramonlarimiz daraxtni topishadi. Yohim Lili va Frankka daraxtni tiriltirishni buyuradi. Ularning o'ylashicha, o'qning uchi askarning yuragi bo'lishi kerak edi va uzoq urinishdan keyin yurakni topishadi va kerakli joyga qo'yishadi. Shu zahoti daraxt qayta gullay boshlaydi. Lili gulni bir o'z olmoqchi bo'ladi. Shu sababdan Frankka o'q uzadi. Albatta, bu uyushtirilgandi. Frank qayiqqa qaytadi va Yohimning odamlarini bir yoqlik qiladi. Lili esa shahzodani ahmoq qiladi va oy nuri yo'qolmasdan oldin bir dona gul bargidan uzishga muvaffaq bo'ladi. Konkistadorlar ham yetib kelishadi. Agira Yohimning sotqinligi uchun jazolaydi. Frank gulbargini Makgregorga beradi. O'zi esa Agiraning odamlariga qarshi chiqa boshlaydi. Qayiq borib devorga uriladi. Frank, Agira va konfistadorlar toshga aylanib qolishadi. Lili Frankni qutqarishga qaror qiladi. Gul sharbatini unga ichiradi, ammo bu unga yordam bermaydi. Lili esa ortiga qaytadi. Biroz vaqt o'tgach, Proxima nara tortadi. Sababi Frank o'ziga kelayotgandi. Lili ortga qaytadi. Qahramonlar qirg'oqqa qaytishadi va Londonga borishadi. Film yakunida Makgregor nutqi davomida amaldor tadqiqotchilar elitasiga qo'shilishdan bosh tortadi. Lili esa Frankka mashina olib beradi. Do'stlar, agarda film sizlarga yoqqan bo'lsa, mehnatimizni qadrlash maqsadida like bosishni va keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.